Salom do'stlar, sizlar bilan yana Analiz Films kanali. Bugungi videoda sizlar bilan ayol xalq haqida gaplashamiz va uning qanday qobiliyatlari bor va u qachon chiqadi, filmlar qachon chiqishi treylerini sizlarga bugun videoda yetkazib boraman. Qanunda ketdik. Sizlarda savol tug'ilishi mumkin. Ayol xalq kim va uning qanday kuchlari bor? Ayol xalq She-Hulk. Haqiqiy ismi Jennifer Walters. Jennifer Walters Marvel komiksidagi qahramoni Hulk nomi bilan tanilgan Bruce Banner amakivachchasi bo'ladi. U Stan Lee va Joe Bishman tomonidan yaratilgan va birinchi marta 1980-yil fevral oyida The Savage She-Hulk filmida paydo bo'lgan. U qasoskorlar, fantastik to'rtlik, yo'llanma qahramonlar, himoyachilar, fantastik kuchlar va Shield kabi turli super qahramonlarning a'zosi edi. U ham advokat va boshqa super qahramonlarga bir necha bor yuridik yordam ko'rsatgan. Uning kuchi nimada deb o'ylaysiz? Uning amakivachchasi singari She-Hulk ham qo'rquv va g'azab paytlarida kuchayadigan g'ayratabiiy kuchga ega va Marvel olamidagi eng jismonan baquvvat ayollardan biridir. U shuningdek g'ayratabiiylik, tezlik, chaqqonlik, chidamlilik va refleksga ega. Hulk She-Hulk tanasiga juda katta va jismoniy kuch va og'irliklar deyarli toqat qilmaydi. Uning terisi haroratning haddan tashqari o'zgarishiga, shuningdek pichoq jarohatlari va yorilishlardan stressga bardosh bera oladi. Barcha yer yuzidagi kasalliklarga immunitetga ega, shuningdek bir necha daqiqada to'liq tiklanishga imkon beruvchi shifobaxsh omil hisoblanadi. Ushbu filmning to'liq treyleri chiqmagan, men sizlarga bundan qisqacha parchasidan video qo'yib beryapman. Bugungi videomiz shu bilan o'z nihoyasiga yetmoqda. Do'stlar, video yoqqan bo'lsa like bosing va o'z fikringizni kommentariyada qoldiring. Sizlar bilan Analiz Filmimiz bo'ldi. Xayr do'stlar, sog' salomat bo'ling.